Riga ga bardik. U yerda yozuvchilarning ijodiy uyi bordi, mana bunday o'xshagan. Borib yotdik-da ertalab turib g'alata. Men ketgiz kelyaptim, deb qayerdan bilasiz dedi. Men ham ketgim kelyapti dedim. Shu necha kun ovora bo'lib Toshkentdan Lvov ulaqaga Riga ga borib, ertasiga yo'q qaytib keldi. Poyezdda borganmiz azob chekib yozda issiqda. Samolyotdan qo'rqardi u. Keyin qaytishdi, samolyotdan ham qo'rqmadi, 300 dollar qaytib keldi. Shunda bir sog'inch degan bir she'r yozgandi. Juda yaxshi shu. Shali yelpi solingan mashhurlarni sog'indim. Zirk solingan palovni sog'indim. Mani kechiringlar, yaxshi o'rmonlar, bu yerda qancha romanlar tug'ilgan, qancha buyuk odamlar yashagan. Qanaq qilik? Shu kichkinagina hovlimni sog'inib ketganmiz, nima qilay degan bir she'ri bor edi. U nihoyatda pok odam edi. Saidaxon, siz o'zbek adabiyotining atoqli namoyandalari, ikki qo'shqanot ijodkorlar, Saidahmad va Saidizunnumaning Saidi ismli nabirasisiz. Sizni sulolaga nafaqat nabiralik rishtasi, balki buvingizni sizga atab qo'yilgan ismlari, o'sha sulolaning ildizlari hamon sizda yashayotganligini bir dalolati sifatida ko'zga tashlanadi. Aytingchi, ismingiz har aytilganda, tashqarida yaqinlaringiz tomonidan ismingiz bilan chaqirilganingizda qalbingizda nelar kechadi? Qanday tuyg'ular? Shular haqida gapirib bersiz. Ota-onam menga buvimni ismini qo'yishgan, esdalik bo'lib qolsin deb. Shu buvimga o'xshagan, yaxshi inson bo'lsin deb menga shu ismni qo'yishgan. Shu esli xushli, aqlli bo'lsin deb. Ikkinchi tarafdan Saida degan ism bu arab tilidan kelib chiqadi bu ism. Ma'nosi baxt yoki baxtli. Shu baxtli bo'lsin deb ota-onam menga shu ismni qo'yishgan. Men o'zimni baxtli deb his qilaman. Chunki men o'ylaymanki men sog'-salomatman, ota-onam sog'-salomat, akam bor, singlim bor. Shuning uchun har doim Xudoga shukr qilaman. Bunda olib qarasa, odam ertalab turganda ham Xudoga shukr qilaman, chunki ko'zim ko'radi, quloqim eshitadi, keyin nafas ola olaman. Men uchun bu katta baxt. Haqiqatdan chin ma'noda baxtli qizsiz. O'sha buvingiz, dodangiz bir paytlar orzulagan qalbida bir orzularini o'sha urug'lari bugun o'z mevasini sizni timsolingizda beryapti. Men shundoq ko'rdim. Sababiki siz bugun o'z orzularingiz sari, o'z maqsadlaringiz sari intilgan bir inson sifatida o'zingiz xohlagan o'quv dargohlarini bitirib va o'zingiz tanlagan mutaxassisligingiz bo'yicha Germaniyada faoliyat yuritasiz va o'sha yerda istiqomat qilasiz. Bu katta baxt. O'zbek qizini o'sha chet yurtlarda o'zini oldiga qo'ygan maqsadi sari intilishi, o'zini izlayotgani, o'z savollariga keng qiyosda javob izlab shu yo'lda bir yurganligini o'zi bir katta bir ne'mat va baxt. Shu ma'noda ismingiz bejiz Saida ham emas desak mubolag'a bo'lmaydi va o'sha ismi bugun siz yashayapsiz. Chin ma'noda buvingiz orzu qilgan Saida
sizni timsolingizda yashayapti. Mana sizni Germaniya safaridan oldin suhbatga chorladik, oshiqdik shu suhbatga qiziqib. Nima uchun aynan Germaniyani tanlagansiz? Oliygohda o'qish borasida va bugun u yerda istiqomat qilasiz. Yana nimalar sizni Germaniya bilan bog'lab turadi? Qanday rishtalar? Shular haqida to'xtalsangiz. Men Toshkentda sharqshunoslik litseyida o'qigan paytlarimda shu almashuv programma orqali Amerikaga borganman. Keyin o'sha paytda qiziq ko'ringan. Shu ta'lim tizimi, o'qishga bo'lgan munosabati, studentlarni yashash tarzi, keyin urf-odatlari ham. Keyin o'shandan keyin o'ylaganman, boshqa yurtlarga borsam qanaqa bo'larkin. Keyin dunyo ko'rish istagi kuchlilik qildi, demak. To'g'ri, ha. Va keyinchalik? Keyinchalik sam Germaniyada o'qish bepul edi. Hali ham bepul, hozirgi kunda ham. Lekin kirish imtihonlarida sinovlar juda qattiq. Biroz qattiq bo'ladi. Shuning uchun o'sha yerga harakat qilganman. Bu yerda iqtisodiyot universitetini bitirib, Toshkentda Germaniyaga borganman. Bu yerda til o'rganganman, chunki bu yerda ham litseyda, ham universitetda bu yerda faqat ingliz tilini o'qiganman. Shuning uchun u yerda nemis tilini o'rganganman. Bir yil davomida nemis tilini o'rganib, keyin u yerda imtihonlarni topshirganman universitetda. Shu kirganman keyin u yerda o'qib, universitet paytlarida keyin ishlaganman. Professorga assistentlik qilib. Keyin o'sha oliygohni o'zida? Oliygohni nomi nima va qaysi fakultetda siz talabasi bo'ldingiz o'sha paytda? O'sha Kaslni, Kassel degan shaharda universitet bor, o'sha yerda o'qiganman. Ikki yo'nalish bo'yicha o'qiganman: iqtisodiyot va tilshunoslik. Shu universitetda o'qib yurgan paytlarimda ham bir professor qo'lida assistent bo'lib ishladim. Keyin kiyim-kechak magazinida ham konsultant bo'lib ishladim. Endi boshda qiyin bo'lgan, ham o'qib, ham ishlab yurishni birga olib borish juda ham qiyin bo'lgan, lekin o'rganib ketganman. Bu tanlovingizga ota-onangiz qanday munosabat bildirgandi? Uzoq shaharga, yolg'iz o'zingiz, qiz bolaga ko'pincha o'zbek oilalarida bunga ruxsat berilmaydi, lekin siz o'sha sizdagi bir o'qishga bo'lgan maqsadli ishonch, ma'no bilmanki, o'sha ota-onangizda ham bir ishonchni uyg'otgan va sizga oq yo'l tilashgan. Qanday qabul qilishdi? Mana shu ayrilikdagi yillarni qanday yashab o'tdingiz? Masofalarni shu haqida. Endi ota-onam uchun qiyin bo'lgan, endi mani qo'yib yuborishga chet elga, chunki har kuni mani ko'rib turishardi, birga yashaymiz. Juda ham qiyin bo'lgan, lekin boshqa tarafdan tushunishardiki, men shu boshqa yurtlarni ko'rgim kelyapti, shu o'rgangim kelyapti, shu tilini ham o'rgangim kelyapti, shu yerda yashagim kelyapti. Shuning uchun imkoniyat berishgan. Bizdagi kayfiyat, bizdagi qarashlar, bizdagi tuyg'ular bizni buvalarimiz bilan bog'liq qoldi kechadi. Ne qilganda ham ulardan uzoqlashib keta olmaymiz. Ularni qalbi qaysidir ma'noda bizga meros bo'lib o'tadi. Va bizda yashashni boshlaydi. Bugungi Saidazunun ijodiga nazar tashlaganingizda, tasavvuringizda qanday ayol sifatida gavdalanadilar? Buvim juda to'g'ri so'z, haqiqatparvar ayol bo'lganlar. Men o'ylaymanki, shu xislatlar menga ham oz bo'lsa-da o'tgan deb o'ylayman. Men o'zim ham qo'limdan kelganicha shu to'g'ri so'z bo'lishga harakat qilaman har doim. Atrofdagilarimga yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilaman. Men o'ylaymanki, har bir odamning ichida shu yaxshi xislatlari bor. Buni faqat ko'ra bilish kerak. Biz agar har bir odamda yomonlikni qidirsak, yomonlikni topamiz. Agar yaxshilikni qidirsak, yaxshilikni topamiz. Shuning uchun shu yaxshilikni ko'rishni istasak, shu yaxshilik ham ko'payadi. Shu odam ham bizni munosabatimizga qarab ochilib ketadi. Har bir odamda shu yaxshilikni ko'rishni intilishimiz kerak. Bugungiz qalamiga mansub go'dak hidi
hikoyalar to'plami kitobi bizning xonadondagi javonning eng qadrli kitoblari sirasiga kiradi. Meni o'smirligimdagi sirdoshim, katta hayot bosqichida ko'p savollarimga aynan shu kitobdan javob topganman. Hali-haligacha sog'inganimda o'qib, yana ko'p savollarimga javob izlayman. Har doim meni eng yaqin sirdoshim bu kitob va bizning oila uchun eng qadrli kitoblardan sanaladi. Va shu kitobga kirgan aynan shu go'dak hidi hikoyasi haqida to'xtalmoqchi edim. Bir qarashda oddiy, lekin boshqa bir tomondan qaraganda mehr-muhabbatni o'sha oddiy bir sujet tizimida ifodalay olish san'atini ko'ramiz adibaning. Va men o'ylaymanki, yana bir muhim jihati Saidopa o'sha kezlar kelajakdagi nabiralariga bir mehr-muhabbat ramzi sifatida shu hikoyani qandaydir bir shu o'ylar bilan ham yozganlar. O'zingizchim, aynan shu hikoya bilan bog'liq qanday xotiralaringiz bor? Shu hikoyani o'qiganingizda qalbingizda qanday hislar kechgan? Umuman, shu hikoyaga sizning munosabatingiz. Agar buvimning go'dak hidi hikoyasiga kelsak, men o'ylaymanki, bu hikoyada juda bir chuqur falsafa bor. Bu yerda ayol kishi uchun farzandning shu begonasi bo'lmaydi degan bir fikr, chuqur fikr bor deb o'ylayman. Mana shu go'dak hidi hikoyasida ham Shahzoda degan bir yosh ayol bir qizchani, Dilbar degan qizchani uchratadi tramvayda. Shu ayajon deb degan kezlarida ham o'zi hayajonlanib ketadi. Chunki u uchun bu bu holat yangi. Ham shu qattiq quchoqlagandan keyin ham shu hidlarini ham eslab yuradi shu shahzoda. Keyin adasi qizchani ajratib olib ketgandan keyin ham mehr ko'chib qoladi qizchadan onaga, shu onalik mehri uyg'onadi. Ona bo'lmagan taqdirda ham, lekin o'sha qizcha orqali bir muloqotda shunday hislar paydo bo'ladi. Shu uzoq o'ylab fikrlashdan keyin shu shahzoda degan ayol hikoyaning bosh qahramoni, keyin Dilbarni qidirib, shu qizchani qidirib topishga keyin ahd qiladi. O'sha qizni ham topadi. Mana shu qizchaga mehrini beradi. Oyijon! Nima gap? Nima gap deyishlaymi? Men o'ylaymanki, shu onalik mehri bu hikoyada juda ham chiroyli namoyon qilingan. Faqat shu shahzoda bilan Dilbarni o'rtasida emas, shu shahzoda bilan onasini o'rtasida ham shu rishta ko'rsatiladi. To'g'ri. Keyin shahzoda bilan shu kelajak qaynonasi bilan shu rishta ham juda ham chiroyli munosabati tasvir qilinadi. Hikoyani boshida shahzoda kechga qolayotgan paytida o'rtog'i bilan uchrashadi, ertalab chiqib ketishadi, kinoga ham o'tishadi. Keyin onasi to'g'risida o'ylaydi. Onam nima o'ylayapti? Hayajon qalban o'sha rishtalar bog'langan. Bog'langanligi juda ham chiroyli ko'rsatiladi. Bu faqat ona tarafdan emas, bola tarafdan, farzand tarafdan ham shu mehr juda ham chiroyli ko'rsatiladi deb o'ylayman shu hikoyada. Nafaqat onalik mehri, balki onalar va qizlar haqidagi asar sifatida ham baholasak bo'ladi. To'g'ri. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Saidopaning ko'p hikoyalarida ona va qiz obrazlari yondosh keladi. To'g'ri. Shu narsaga e'tiborimni qaratganman. Keyin men o'ylaymanki, shu hikoyani oxirida ham shu shahzoda shu Dilbarni buvisini uchratganda ham buvisi qaramaydi ham. Kimni farzandi, uning ham onalik mehri uyg'onadi. Bolaginam deb qabul qiladi shu shahzodani. Shuni o'ylaymanki, shu uchta rishta juda ham chiroyli ko'rsatilgan. Shahzoda bilan onasini, shahzodaning onasi o'rtasidagi rishta, shahzoda bilan Dilbarni o'rtasidagi rishta ham shahzodaning keyin kelajak qaynonasi
bilan o'rtasidagi rishta juda ham chiroyli ko'rsatilgan deb o'ylayman. Oyimlar kelyaptilar buvijon. Men oyimlarni topdim buvijon. Oyimlarni topdim. Buvijon, kira qoling. Kira qoling buvijon. Nimalar deyapsan? Qanaqa oyim? Dadam bilan kelishyapti. Ana buvijon, onalar meni oyim. Qo'g'irchoqlar qarib qolmaydi. Qizaloqlar dunyodagi eng yaxshi onalardir. Balki shu hikoyani yozayotganda Saidopani ham ko'ngidan shu kabi o'ylar o'tib, hikoyaga qo'g'irchoq detalini kiritib o'tgandirlar. Bo'lishi mumkin. Eng meni sevimli detalim ana o'sha filmda qo'g'irchoqni ishlatilishi, bu shu hikoya asosida suratga olingan filmda ham bu detal bor va juda chiroyli tasvirlangan. Yana ham muhabbatingizni oshiradi hikoyaga nisbatan, uning o'sha film varianti ham. Va o'sha qo'g'irchoq bir qarashda bir oddiy buyum. Lekin yana bir boshqa tomondan qaralganda shoirani, yozuvchini, adibani butun bir O'zbekiston bolalariga, umuman yer yuzidagi barcha jajji o'sha go'daklarga mehr muhabbatini chiroyli bir kayfiyatdagi tuhfasi, ramziy bir ilingan holatdagi o'sha ramziy bir ilingan tuhfasi sifatida o'qisak bo'ladi shu jihatlarni. Va o'z o'rnida men mana shu hikoyadan olgan muhabbatimni bugun meni qarshimda o'tirgan Saida Zunnunovani, Saida ismli nabirasiga o'sha muhabbatni yana qayta taqdim qilish imkoni menda hozir bor va bu muhabbatni sizga qayta taqdim o'sha hikoyadan olgan muhabbatimni sizga qayta taqdim etishni shu qo'g'irchoq vositasida amalga oshirishni xohladim va qarshi bo'lmasangiz bu qo'g'irchoqqa Dilbar deb ism beramiz va mana shu qo'g'irchoq sizni uzoq yurtlarda yoningizda bo'lsa har doim sizga buvingizni, o'sha Dilbarni, o'sha mehr muhabbatni, sof tuyg'ularni eslatib tursin. Rahmat. Shu ramz sifatida shu qo'g'irchoqni men sizga beraman. Katta rahmat, rahmat. Rahmat. Senga qo'g'irchoq olib keldim. Yaxshimi? Ikkinchi bir yo'nalishim mutaxassislik borasida, bu tilshunoslikka borib taqaladingiz, baribir ham shu adabiy muhit ta'sirida o'sgan bir inson sifatida bu ildizlardan uzoqlashib ketmaganingiz ko'rindi. Baribirga ham o'sha til bilan bog'liq, so'z bilan bog'liq sohani vakilasi ekansiz bir tomondan. O'zingiz ham qalam tebratib turasizmi? She'r yozasizmi yoki hikoya yoki boshqa bir yo'nalishlarda aynan shu qalam bilan bog'liq jihatlar. Saida opani nabirasi qalam tebratadimi? Saida ismli nabirasi qalam tebratib turadimi? Bu nafaqat men uchun balki butun kitobxon o'quvchilar, tomoshabinlar uchun ham eng qiziqtirgan savollardan biri bo'ladi deb o'ylayman. Men bunga o'xshab she'r yoki hikoyalar yozmayman, lekin Germaniyadagi faoliyatim mobaynida bir media kompaniyasida ishlaganman. O'sha yerda men qisqa metrajli filmlar uchun, reklama filmlari uchun ssenariylar yozganman nemis tilida. Men rang tasvirini juda yaxshi ko'raman. O'zim ham rasm chizib turaman. Shu menga ayniqsa shu o'zbek matolari juda yoqadi. Ranglari juda yoqadi, keyin naqshlar, arxitekturalar juda yoqadi. Shu men o'ylaymanki, shu kichkina bir naqshda juda ko'p mehr
ichida bor deb o'ylayman. Shu ranglarni bir-biriga uyg'unligi meni juda qiziqtiradi. Shundan juda maza qilaman shularni ko'rib. Imkoniyatim bo'lganda bir shaharga borganimda shu muzeylarga borishga harakat qilaman. Shulardan men juda ham ilhomlanaman shu rasmlarni ko'rib, shu Saidaxon, kelgusidagi izlanishlaringiz, orzu rejalaringiz haqida o'rtoqlashsangiz, ayni mutaxassisligingiz doirasida bo'ladimi yoki erkin ijodkor sifatidagi izlanishlaringiz borasida bo'ladimi? Shular haqida gapirib o'tsangiz. Men hozir ikki yo'nalishda faoliyat ko'rsataman. Birinchi yo'nalish bu mening asosiy ishim. Iqtisod bo'yicha mutaxassisman bir korxonada. Ikkinchi yo'nalish bo'lsa, bu yoga yo'nalishi. Bir necha yil avval oldin shu yoga darslariga, kurslariga borib, menga yoqib qolgan. Shu keyinchalik men yoga bo'yicha shu o'qituvchilikni o'rgandim, diplom ham oldim. Menga juda yoqadi shu dars berish. Hozir bir ikkita yoga bo'yicha maktablarda ham dars beraman. Shu faoliyat menga juda ko'p kuch beradi. Ilhom manbai deb o'ylayman men uchun. Saida Zunnunovani sadoqat ramzi sifatida bitilgan o'sha mashhur hay-hay she'rini Saida opani Saida ismli nabirasidan eshitsak, bugun tinglasak, bu Saida opani muxlislar uchun ham, ko'p sonli o'quvchilar uchun ham juda ajoyib tuhfa bo'ladi. Qiziq bir ijro bo'ladi. Marhamat. Yo'qlamagan har kuning yilcha bo'lurmi, hay hay. Shunchalik shafqat bilmas dilcha bo'lurmi, hay hay. Xush surating bir nafas tark etmas xayolimni. Ko'sh shahloyu, qosh esa nilcha bo'lurmi, hay hay. Har so'zda yuz andisha qilg'um donoligingdan ko'nglingning nozikligi qilcha bo'lurmi, hay hay. Goh xanjar, goh asaldek so'zlaringdan dog'da men. Jon olib jon berguchi tilcha bo'lurmi, hay hay. Vaslingning umidida dunyodan o'tib borgum. Qanoatda Saida filcha bo'lurmi, hay hay. Seni axtarib kunduz topolmasdan yugurib xorib Saidaxon mana Germaniya safari oldidan tig'iz kun tartibingizga qaramasdan bugungi suhbatga yo'q demasdan bajonidil tashrifingiz uchun sizga kattakon rahmat. O'zim nomimdan, jamoamiz nomidan tashakkurimizni izhor etamiz. Va kelgusidagi ilmiy, ijodiy izlanishlaringizda zafarlar tilab qolamiz. Sizga ham katta rahmat taklif uchun. Shu buvimning ijodi haqidagi suhbatdan men ham juda xursand bo'ldim. Endi men ham tomoshabinlardan uzr so'rayman. Anchadan beri Germaniyada yashayman. Shuning uchun tilni ham bu yerda ishlatmayman. Shuning uchun bir ikkita xato qilgan bo'lsam ham uzr so'rayman. Muhimi sizni o'sha buvi buvangizga bo'lgan mehr-muhabbatingiz, ehtiromingiz muhim fikrlaringiz. U qay shaklda ifoda topishi bu ikkilamchi holat deb bilaman. Muhimi siz ana shu mehr muhabbatingizni bugun shu mo'jazgina bir suhbatda izhor qila oldingiz. Biz shuni his qildik. Shundan xursandmiz, mamnunmiz. Va meni bir kichik iltimosim bor sizdan. Saida opani chin bir yosh bir muxlisasi sifatida Saida opani Saida ismli nabirasiga bir kichik ramziy iltimos. Mana o'sha kitobni men bugun olib kelganman. Shu uyimizda qadrdon sanalgan kitobni, go'dak kitobini va shuni birinchi sahifasiga siz dastxat qo'yib bersangiz. Chunki bunga ma'naviy haqqingiz bor. Chunki sizda Saida opani va Saida Ahmad akani qonlari oqyapti. Ramziy ma'noda ular sizda yashayapti bugun. Ma'noda mana bugun mana shu kitobga dastxat qo'yish uchun bir yaxshigina bir fursat. Shuni iltimos qilmoqchi edim. Marhamat. Rahmat.
рахмат, қатты қоғын.